Odamlarni tashqi ko'rinishiga qarab baholamang. Bu voqeani tinglang. Kichik bir qishloqda bir boy yashar edi. Qishloq ahli uni ziqna, kambag'allarga bir tiyin ham sadaqa qilmaydigan, foydasi yo'q deb yomon ko'rardi. O'sha qishloqda har kuni muhtojlarga go'shtini tekinga tarqatadigan mehribon bir qassob bor edi. Xalq qassobni maqtar, yaxshi ko'rardi. Agar boy ularning yonidan o'tib ketsa, "Ey baxil, qassobdan o'rgan" deb qarg'ashardi. Boy ularning so'zlarini eshitib, ma'yus jilmayib qo'yar edi va javob qaytarmasdi. Oradan vaqt o'tib, u vafot etdi va uning dafn marosimida faqat bir nechta odam qatnashdi. Qishloq ahli o'zlaricha nihoyat qishloq undan qutuldi deb o'ylashdi va hayotlari odatdagidek davom etishini taxmin qilishdi. O'limining ertasiga kambag'allar odatdagidek tekin go'sht olish uchun qassobga borishdi. Lekin qassob tekin tarqatish tugadi deb ularni haydadi. Odamlar hayratlanishdi va nima uchunligini so'rashdi. Qassob javoban shunday dedi: "Chunki o'lgan boy menga har kuni ertalab sizlarga go'sht tarqatishim uchun yashirincha pul berardi. Hech kimga aytmasligimni shart qilardi va uning o'limi bilan bu to'xtadi." Hikoyaning ibrati shundaki, odamni tashqi ko'rinishiga yoki boshqalar u haqida aytganlariga qarab baholamang. Siz yoqtirmagan odam sizga kelgan ne'matlaringiz manbai bo'lishi mumkin va siz buni hatto bilmaysiz. Ba'zi qalblar maqtov shovqinini boshqalarga qoldirib, yashirincha yaxshilik qiladi.